Biz hadislerini o'rganganda, muhterem azizler, quyidagicha uslubda o'rganamiz. Birinchisi, hadislerge İmam-ı Navoiy sarlavha qo'ymagan o'zi, lekin shorihlar sharh qilganlar yoki noshirlar sarlavha qo'ygan. Nega sarlavha qo'yiladi? Sarlavha qo'yishdan maqsad hadisga kirish bo'lish kerak. Muqaddima. Va shuni tushunish, hadisni tushunish oson bo'ladi shunda. Shuning uchun biz ham sarlavhalar bilan hadislarni o'rganamiz va sarlavhani aytgandan keyin sarlavhaning ozgina izohini qilib hadisga muqaddima aytamiz. Hadisga muqaddima aytganimizdan keyin inshaalloh sahoba bilan tanishamiz. Undan keyin hadisni avval matnini tarjimasini o'rganib olamiz. Keyin hadisning sharhiga kirishayotganda sahoba bilan tanishib olamiz inshaalloh.